Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrli YouTube auditoriyasi, demakza boshladik. Minimal danishib o'ynaymiz, Betfinder'ni test qilib ko'ramiz. Yutuq chiqqaniga bosardik. Bostik, endi 1 dollardan o'ynaymiz do'stlar. Zo'r 12 koeffitsient bitta screenshot so'ksinglar ham olaman bo'lish uchun. 4 ta mag'lubiyatdan keyin 2x qilib o'ynab ketiladi. Yoksa bitta like tirsillatib qo'yinglar, yoqmasa oxirgacha ko'rib, baribir ham bitta like bosib chiqib ketinglar, baribir oxirda majbur yoqadi, chunki udar natijalar bilan yakunlaymiz nasib qilsa. Qiziq sinov video opsiyasida Telegram kanalida ushbu Android versiyalarini topasizlar. Aro yangilangan versiyalar test platni yuklab olishingiz mumkin. Ekranlardagi promokod universal hisoblanadi, barcha kontoralarga tushadi, a'zolik tarafi bloklanib qolishdi. Oldini oladi, 100% birinchi depozitlar uchun 300 dollargacha bonus beradi va haftaning 2 kuni dushanba va juma kunlari sizlarga har xil promo ball va cashbacklar taqdim etiladi. Sovg'a sifatida. Davay 3 tur. 200 dollarlardan oshsa to'xtaymiz. Zor, acayip. 4'te mağlubiyat var, bir şey acayip değil mi? Daha bir başlangıç sunma 200 naaştı. Azartımız yanmasa boldu. Ben şu dakikadan hem çıksaydı. Hayalimiz dostlar. Sılağı yana bitti zor malumat. Video opsiyonizda Telegram kanalga abone olayla prognoz futbol oyunlarga ishqi bozlar uchun. Ajoyib kanal hisoblanadi. Har kuni ekspresslar beriladi tekinga. 100% g'alabalari bilan analitikimiz tushli tarzda ishlaydi sizlar bilan. Yo'mayo. Ahvol og'ir. Amalladik. Yo'mayo oxirgi daqiqada. Amalladik 229 dollarga olib chiqdik balansni do'stlar. Zo'r. Yoqsa endi risk plus minus teng yuradi deganman, mishaki o'sha gap bo'ldi bizda, balki hozir minusga ham qolib ketardik, lekin zo'r adushi 50 dollardan ziyod pul foyda qildik. Keyingi videoroliklarni kutib qolinglar, obuna bo'lishingizdan chiqmasin, 500 dollarlik rozigrish sizlarni kutmoqda tez orada.